men norxonov asomiddin g'ayrat o'g'li toshkent tibbiyot akademiyasi termiz filialida xalqaro hamkorlik bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelmoqdaman ikki ming yigirma uchinchi yilda filialimiz hamkorlik ishlari bo'yicha anchagina yutuqlarga erishdi jumladan dunyoning yigirmaga yaqin nufuzli oliy ta'lim muassasalari hamda yetakchi klinikalari bilan hamkorlik memorandumlari imzolandi ushbu hamkorlik memorandumlariga asosan ikki ming yigirma uchinchi yilda qirq nafar professor o'qituvchilarimiz yigirmadan oshiq hamkor oliy ta'lim muassasalarimizda jumladan turkiya respublikasining hamda dunyoning eng nufuzli universitetlari ro'yxatidan joy olgan ege ataturk hamda anqara universitetlarida shuningdek germaniyaning dusseldorf universitetida hamda hindistonning medanta va apollo kabi yetakchi klinikalarida va qozog'iston tojikiston belarus respublikasining universitetlarida stajirovkalarni o'tab kelishdi shuningdek 2023 yilning o'zida 35 nafar talabalarimiz turkiya janubiy koreya qozog'iston qirg'iziston va tojikiston respublikasining eng nufuzli universitetlarida akademik mobillik dasturi doirasida amaliyotlarni o'tab kelishdilar va joriy yilda ya'ni 2023 yilda xorijlik talabalarimiz soni ham keskin ortdi hozirgi kunda filialimizda 150 ga yaqin hindistonlik 8 nafar tojikistonlik va 5 nafar afg'on talabalari ta'lim olib kelishmoqda o'zbekiston respublikasining sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan amalga oshirib kelayotgan xalqaro tibbiyot forumlarida ham toshkent tibbiyot akademiyasiea filiali faol qatnashib kelmoqda misol uchun hindiston forumi natijasida medanta va Apollo kabi klinikalar va ayurvedik yo'nalishda E, bir qancha universitetlar bilan e, hamkorlik memorandumlari imzolandi germaniya federatsiyasi bilan bo'lib o'tgan forumda esa dusseldorf shahrida joylashgan e, intant akademiyasi bilan hamkorlik memorandumi imzolandi va ushbu hamkorlik memorandumiga asosan joriy e, yilning avgust oyida filial direktori boshchiligidagi delegatsiya e, dunyoning eng nufuzli universitetlari ro'yxatida ikki yuz ellik birinchi o'rinni egallagan dusseldorf universitetiga tashrif buyurdi va hamkorlik aloqalarini o'rnatishga kelishib ke olindi rossiya federatsiyasi bilan bo'lib o'tgan forum davomida esa astraxan davlat tibbiyot universiteti kursk davlat tibbiyot universiteti va dunyoning e, top mingtalik ya'ni eng nufuzli universitetlar ro'yxatidan joy olgan kazan federal universitetlari bilan hamkorlik memorandumlari imzolandi va joriy yilning yigirma yettinchi o'ttizinchi noyabr kunlari belarus respublikasining minsk shahrida bo'lib o'tgan o'zbekiston belarus tibbiyot forumida filialimiz direktori hurmatli furqat abdukarimovich ham qatnashdilar va surxondaryo viloyatida zarur bo'lib turgan tibbiyot sohalarida kadrlar yetishmasligini bartaraf etish maqsadida belarus davlat tibbiyot universiteti hamda vitepsk davlat tibbiyot universiteti rektorlari bilan uchrashdilar va surxondaryo viloyati uchun zarur bo'lgan yo'nalishlarda klinik ordinaturada kadrlar tayyorlash uchun qo'shma ta'lim dasturlarini joriy etish bo'yicha kelishuvga erishdilar va hamkorlik memorandumini imzoladilar